Voy, Zeekr 9X manimcha hammaga yetadi. Voy, narxi, ishoning, boshida chiqqanga qaraganda taxminan 25 ming dollarcha arzonlashdi. Boshida chiqqanda 145 mingga ham sotishdi aynan shunaqa Zeekr 9X Ultrasini. Hozir nechi pul, bilasizmi? Срочный ga aynan shu apparatni 100 ming dollarga bosib yuborsangiz bo'ladi. Ultrasi, 70 kilovatlisi и eshuklari mana bunaqa knopkada ochilib yopiladiganlik. Buni knopkada ochilib yopilmaydiganlari ham bor. Keyin yana buni maza qilgan joyi ham salon rangi oppog'u, shunisiga rostdan maza qilib yubordim, chunki judayam bir приятный. Оранжевый dan, бежевый dan charchaganlar maza qilib yuborishadi. Face IDlarigacha bor. Qaysi наворот ini gapiray ekan? Naim akustika sistema 25 tamikan, allohu alam. Kolonkalari ko'p даже. Oy, mana подголовник da ham kolonkasi bor ekan. Bu Zeekr 9X Ultra 70 kilovatli, спецдиска li, oppoq salonlikni срочный ga narxini aytdim boshida, yana qaytaraman: срочный ga faqat 100 mingga bosib yuborsangiz bo'ladi. Bosib yuboring, ketib qoladi bunaqa narxga.